Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Ana shu o'zimiz sotiladi. Чистый племенной Абердин Ангус. 100ga 100 degan shu. Mana. Tabiiy kalla, tabiiy tuxum kalla. Stakan tuyoq. Pachalarim iri iri, mayda ham, mayda suyak emas, iri pachalari, iri suyak. Mana go'shtlarim keyin 100ga 100 Angus. Chatiq patiq emas, gibrid emas, aniq o'zi. Manzil Yangi bozorda. Mana shu o'zi sotiladi. Hamma vajini pisandli. Mol konkret, yeb ichishi hammasi vaksinalari qilingan. Mana turishi ma'lum ekan. Полный buni boqmagan bo'lsa bo'ladi, boqmagan bo'laveradi. Fermaga yuborsam bo'laveradi naslga, zatga. Чистый original o'zi. Xorazm, Yangi bozorda.